O'rtoq zo'r o'tirdik-a. Ha, yaxshi. O'rtoq, men senga rahmat aytmoqchiman. Men shashligim, hali oylik olsak, bitta-ikkita zo'r joylar bor, shu yoqqa boramiz. Yo'q, men senga boshqa narsaga rahmat aytaman. Nimaga tinchlikmi? Sen meni O'zbekistondan chaqirding, ish berding. 3 yildan beri birga ishlayapmiz. Mana shu yo'lda 3 yildan beri birga qatnayapmiz. Halicha ishonasan, bundan zo'r joylarda ishlaymiz, zo'r-zo'r ishlar qilamiz. Yo, o'rtoq, to'xta. Men bu yo'lda o'zimni ko'rmayapman. Xo'p, nima qilmoqchisan? Dokumenting bo'lmasa tayyor. Rus tilini bilmasang, bu yerda oila olib turgan bo'lsang, yotishga joy bo'lsa bor, pitaniyaga puluzi bor, uyga pul jo'natyapsan. Biz bundan ham zo'riga loyiq. Yo, loyiq emas, hozirchi balo yo'q bizda. Yo, men qaytaman. Qayerga qaytasan, baxtga? Sen boraver, sen boraver. Ha, mayli, o'zing bilasan. Hamaga salom do'stlar, sizlar bilan men Mamayev Abbos, men sizni Mamayev kanalida ko'rib turganimdan juda ham xursandman do'stlar. Bugungi video roligimizda Mamayev Skulning biznes lagerini bir kunligini men sizlarga ko'rsatib boraman do'stlar. Bu qanaqa biznes lager deb siz menga savol berishingiz mumkin. Hozirgi kunda trendli bizneslar Ozon, Valbresta tovarlar sotishdi. 6 kun davomida mana shu biznes lagerda bizning o'quvchilar o'rganadi. Shu bilan bir qatorda domlarni ko'rib turishlar do'stlar. Dom shikarni Sharoitlar juda ham zo'r. Hozir kirib, men domni qisqacha obzorini sizlarga ko'rsataman. Qolganini esa do'stlar video davomida kuzatib borishingiz mumkin bo'ladi. Davom etamiz. Do'stlar, uy juda ham katta ekan. To'g'risi, men buni obzor qilganimcha kamida 2 soat vaqt kerak bo'lishi mumkin. Bu yerda mana etajlari ham bor. Deta 15 ta 16 ta xonasi bor. O'quvchilar har biriga bittadan xona to'g'ri kelyapti. Mana bu yoqda do'stlar, o'ddiq zona bor. Mana kirishlayinda sirasi mana garderob, yechini, bolalar o'zini sochiqlarini bu yoqqa qo'yib, mana dalsha bassenga kirishlari mumkin bo'ladi. Mana bassen, chopli pol, mana issiq pol, bu yerda dush, dushni qabul qilib bo'lgandan keyin o'sha o'qishlaridan keyin bemalol basseynda cho'milishlari mumkin bo'ladi. Bu yoqda ne tokka bassen do'stlar, bu yoqda banya ham bor. Mana hozir banyani ham sizlarga ko'rsataman. Ha, banyadan tashqari mana do'stlar, jakuzilar bor. Bu yoqda ham bemalol bolalar dam olsa bo'ladi. Mana bu daraxtlarni hidi kelib turadi. Oynani ochsa hozir parlanib turibdi, tashqarilar ko'rinib juda ham chiroyli atmosfera beradi do'stlar. Ham dam oladi, ham mazza qilib o'qiydi do'stlar bu yoqda o'quvchilarimiz. Mana bu yoqda banya bor do'stlar. Bu banyada ham bemalol 10 kishi, 15 kishi kirib paritsa qilsa bo'ladi. Hozir o'qishdan keyin bolalarga yoqib beradi. Mana shunaqa shapkalarini ham bizga bespulatni qilib bergan. I domni obzorini dalsha operator sizga ko'rsatadi. Hammaga salom bolalar. Mamayev Skulda biznes lageriga xush kelibsizlar. Uzoqdan yo'l yurib charchab kelgansizlar bilaman. Bugun sizlar dam olinglar. Mana shu biznes lager bilan tanishinglar, atrof muhitda aylaninglar. Xullas, bugun bemalol dam olsanglar bo'ladi. Ertadan biz dars jarayonlarini birgalikda boshlaymiz do'stlar. Kelganlaringizga katta rahmat. Biznes lagerda o'zini pravilalari bor. Buni biz o'sha dars jarayonida sizlar bilan keyin birga gaplashamiz. Kelganlarga katta rahmat. Juda zo'r joy. Bolalar, mana shu bizning biznes lager. Biznes lagerga mana Ali kuratorlaring Sayev va Diyorbek o'sha xonalaringa ko'rsatadi va joylashtiradi. Bo'lmasa ketdik. Toza havo. O'zbekistonda eslatadi. Kattalarni ko'rmaganimga mancha bo'ladi. Do'stlar, bu yoqda otlar, itlar, hayvonotlar ham bor. Bemalol birga aylanib dam olsanglar ham bo'laveradi.
Hammaga xayrli tong bolalar, yaxshi dam oldinglarmi? Mana xudo xolisa hozir biz birinchi ertalabki mashg'ulotdan boshlaymiz. Sizlarni главный trenerlaring Aleksandr bo'ladi. Меня зовут Александр Сергеевич. Я инструктор по армейскому рукопашному бою. Но сегодня мы проведём просто обычную разминочку. Bolalar mazza qilib hozir trenovkani qilyapti. Biz zavtirgilarni o'z tayyorlaymiz. Вот и закончилась наша сегодня первая тренировка. Завтра нас ждет вторая. Поэтому всем спасибо за эту первую, за первый день. Всем здоровья. Спасибо. Спасибо. Ertalabki mashg'ulotlarim tugadi. Trener ham o'z ishini ustasi ekan, mazza qildi lekin. Endi kirib bemalol zavtirga qilsagan bo'ladi. Zavtirgimizga nimalar bo'ladi? Zavtirgimizga bugun xudo xolasa ingliz zavtirg bo'ladi. Ovushlar bilan, sirlar bilan o'quvchilarimizga kuch bo'lish uchun kolbasa ham solamiz. Tuxumimizni obязательно sliвочный massaga qovuramiz. Zavtirglarimiz ham tayyor bo'lyapti. Bolalarni chaqiraverasiz. Ertalabki mashg'ulotlar yaxshi bo'ldimi? Zo'r. Demak, sizlar darslarga tayyor bo'lsanglar, hozir biz birinchi darsimizni boshlaymiz. Birinchi darsimizni boshlashdan oldin men sizlarga qisqacha dars haqida ma'lumot berib o'taman. Xullas, biz 6 kun davomida mana shu Ozon platformasini ichida tovarlarni sotishdi, reklama включат qilishdi, продвижение, analitika hammasini o'rganishimiz kerak. 6 kundan keyin darslarimiz tugamaydi, biz praktikaga chiqamiz. 1 kunda 2 martadan 3 soatdan dars bo'ladi. Men sizlardan iltimos qilib qolardimki, mana shu dars paytida kallalaring sveji bo'lib darsga kelishdi, i boshqa narsalarga chalg'imaslikda, agar sizlarda qanaqadir muammo, problemalar bo'lsa, boshqa yoqlarda hal qilishdi, so'rab qolardim. Demak, biz darsni boshlashimizdan oldin sizlarga dars o'tuvchi kuratorlar bilan tanishtirib o'taman. Kuratorimiz mana birinchisi Ali Mamayev School'da anchadan beri dars olib boradi. Ikkinchisi Saifbek, 100 tadan ortiq o'quvchilarni chiqargan, hamma bolalar xudoga shukr hozirgi kunda rezultatda. Shu bilan bir qatorda Mamayev School'dan sizlarga kichkinagina sovg'alar bor. Bemalol sovg'alarni berishlik mumkin. Sovg'alarda nimalar bo'ladi do'stlar? Darsdan keyin sizlarga o'qish uchun kitob, bloknot, ruchkalar bo'ladi. Mana bu sovg'ani olib qo'yas. Assalomu alaykum hammaga. Yana bir bor, meni ismim Ali. Mana shu 6 kun davomida bo'layotgan darsimizda men, ya'ni Saif bilan sizlarga dars o'tamiz. Darsimizda sizlarga, ya'ni eng kerakli bo'layotgan narsa bu внимание, только внимание, chunki bizda vaqtimiz juda ham kam. Bir oylik o'tayotgan darsimizda hozir biz biznes lagerda 6 kunda o'rganishimiz kerak juda ham ko'p narsani. Shuning uchun iltimos qilardim, bor problemalaringizni mana shu lagerga kirganda tashqariga tashlab kelishdi. Ikkinchisi, sizdan obratnaya har doim bo'lish kerak. Raz biz sizlarga obishat qildik, rezultatni to'g'rimi? Sizdan постоянно обратная связь bo'lishi kerak. Nimani o'rganyapsiz, nimani tushunmayapsiz? Agar siz o'sha narsani aytib bera olmasangiz, ya'ni ko'rsatmasangiz, obratная связь bo'lmasa, просто biz tushunishimiz kerakki, siz nima xohlayotganingizni, sizdan qanday o'rganayotganingizni bilishimiz juda ham muhim. Bu yoqda hozir ajoyib taomlar tayyor bo'lyapti do'stlar. U yoqda esa o'quvchilarda darsi tugashiga yarim soat vaqt qoldi. Mana bizning shef povrimiz Rochbek, assalomu alaykum. Rochbek, abetga nimalar bo'lyapti? Xudo xolasa bugun shashlik. Shashlik. Hamma go'shtdan shashlik. Hamma go'shtdan. Qo'y go'shtdan, mol go'shtdan. Balig'i ham bo'ladi. Balig'i ham bo'ladi. Keyin yana bitta savolda sizga, mana shu bizning biznes lagerimiz 6 kun davomida bo'ladigan bo'lsa, shu 6 kun davomida bolalar nimalar yeydi? Qanaqa taomlar bo'ladi? 6 kun davomida menyu qilamiz-da. O'shanga qarab menyu qilamiz. Xullas, bolalarni o'zining xohishiga qarab. Ha, o'zining xohishiga qarab. Bir kun balig'li kun, ribniden.
bir kun misnoy deyin qilamiz. Osh, ular qilamiz. Osh hammasi. 3 kun, 6 kun bo'lmasa shatdaman deymi? 3. Ichkarida hozir dasturxonam tayyor, u yoqqa ham kiramiz. Mana hozir birinchi darsni tugatdik. Bir ajoyib zo'r dars bo'ldi. O'zim hayratdaman, nimagaki ishdi bolalar hamma ishlarini tashlab, mana shu iymundan mana shu yerga kelib dars o'tayotganiga, ya'ni bir juda ham katta risk. Endi biz nima qilishimiz kerak? Har bittasi bilan individualni ishlashimiz kerak. Sababi to'g'ri ularda rezultat bo'lishi uchun. Mana dasturxonimiz ham tayyor. Bu yoqda mana Sirojbek yana go'shtlarni olib kelyapti. Hozir bolalar uje chiqib kelyapti. Xudo xolosa ularda ham darslari tugadi. Obed tayyor. Kelinglar bolalar, davay o'tiringlar. Bemalol joylashib, o'tiringlar ichkariga. Sayib boshlang. Da boshlanglar, olaveringlar. Javlon qornim ochqagandir-a. Qornim ochqadi, aka aytaman. Dars qanday bo'ldi dars? Dars zo'r bo'ldi. 3 soat o'tganini ham bilmay qoldik. Tez o'tib ketdi. Davay chiqmasam, qorinni hozir to'ydirib olaylik-da bolalar, o'tirib, keyin boshqa mashg'ulotlar bilan shug'ullanamiz. Bolalar kayfiyatlar yaxshimi? Zo'r. Darslar yaxshi bo'lyaptimi? Zerik qolmayapsizlarmi? Bizi darslarimizdan tashqari mana ko'rib turganlaringdek har xil qiziqarli mashg'ulotlarimiz bor. Bugungi mashg'ulotimiz sizlar bilan tennis bo'ladi. Tennis o'ynash bilasizlarmi? Ha. Tennisda kim g'olib bo'lsa, sovg'alarimiz ham bor. Mamayev School tomonidan sovg'alar beriladi. Bu sovg'a nimaligi sir bo'lib qoladi, lekin kichkina sovg'a bo'lmaydi. Shu bilan bir qatorda biz 6 kun sizlar bilan ne to'qqa tennis o'ynaymiz. Bunda biz ot minish, baliq ushlash, cho'milish, shunga o'xshagan futbol, voleybol, shunga o'xshagan qiziqarli mashg'ulotlar bo'ladi. Sizlar uje tayyormisizlar? Biz boshladik bunda. Davayt. Mana bu yoqda do'stlar bizda apparat bor. Bu apparat miyachlarni bolalarga ot beradi. Bolalar agar bu miyachlarni kim ko'p qaytarsa, o'sha odam g'olib bo'ladi do'stlar. Hamma tayyor, o'zi hamma o'ziga kelib olgan, ozgina bo'lsa ham tennis nimaligini tushunib olgan. Demak, biz boshladik. Hammaga salom, yaxshimisizlar? Biz Mamayev School'ga tashrif buyurdik. Bu yerda ancha yaxshi taassurotlarga ega bo'lamiz. O'qishdan tashqari fitness klub zaliga, saunaga, tennis kortlariga, ertaga xudo xolsa ot uchgani ham boramiz. Hammangizga tavsiya qilaman. Yaxshi taassurotlar qoladigan umiddaman. Yomon maza qilyapti bo'lim. Mana hozir biz hozir tennisdan chiqdik. Hammasi chotka bo'ldi, anchagina yog'lanib, beratib, qonlarni yuvishtirib oldik. Endi nasib bo'lsa darsga borib, darsga tayyorgarlik ko'rishimiz kerak. Xonamizga borib, hammaga rahmat. Azonda ichida ishlash uchun har bittalaringa IP, ya'ni yakka tadbirkorlik dokumenti kerak. Mana shu dokument sizda yo'q bo'lsa, Mamayev School tomonidan sizlarga taqdim qilinadi. Marketplace bu sotuvchi va sotib oluvchining o'rtasidagi platforma. Bunda sotuvchilar o'zi masalan o'z tovarlarini sotsa bo'ladi, oluvchilar esa o'ziga kerakli любой narsani topa oladi. Do'stlar, hozir siz ko'rib turgan videolar bu biznes lagerimizni bir kunligi, bizi oldimizda yana 5 kun bo'ladi. Mana shu bolalar zerikib qolmaydi degan umiddaman, chunki biz mana bu o'qishlardan, razvikatelni mashg'ulotlardan tashqari O'zbekistonda taniqli spikerlar ham Zoom orqali motivatsion darslarini bizga beradi. Men o'ylaymanki, 6 kun davomida bolalar juda ham ko'p narsalarni o'ziga oladi. Так, mana o'quvchilarimiz chiqishiga oshlarimiz ham tayyor. Ko'rsatib qo'yamiz oshlar. Albatta, film bo'lar ekan, birorta biz bardizmi? Menimcha baniya bo'lsa kerak dam olish. Basen. O'. Mazza qilar ekanmiz-da. O'quvchilar hozir ovqatlanib bo'lgandan so'ng endi baniya basenga dam olishgani kirib ketishdi. Do'stlar, men bu biznes lagerni vishchi uruvinda qilishga harakat qilganman. Misol uchun hozir ovqatlanib bo'lishdi, ular za sobой ubrat qilmaydi, chunki bu yoqda pasuda, mushik, uborshik Mamayev School o'sha biznes lageri tomonidan bo'ladi. Shu bilan bir qatorda hozir basenga ham kiramiz, baniyaga ham kiramiz. Men spetsialni ular uchun o'sha parchiklarni chaqirganman, chunki ular o'zini komfortni his qilsin, o'zini boy
deydi. O'zini budishi millionerdek his qilish uchun do'stlar, takushto biz videolarimizni oxirigacha ko'rib, oxirigacha nima bo'lishini kuzatib boringlar. Здравствуйте. Меня зовут Кирилл. Сейчас мы пойдём с ребятами париться в баню. Я буду парить их вениками. Баня очень полезна для сердечно-сосудистой системы, а также выгоняет токсины и согревает душу. Пройдёмте. Это полноценный гидромассаж. Полезен для того, чтобы массировать пояснично-крестцовый отдел, тазобедренные суставы и другие части тела. Обязательно попробуйте это. Hammasi raspisaniya bo'yicha ketyapti. Biz o'ylaganimizdan ham a'lo darajada. Hozir bolalar ichkari kirdi, basenda, banyada maza qilib cho'milishgandan keyin hozir ichkariga kirib, biznesga oid kino ko'rishyapti. Будь на басан. Слышишь крик? Это деньги пошли. Легкий пардан кин, нежнейший шоколадный бисквит бля. Боллар дуга шат халамиз, боллар дала хабар йок. У нас комплиментлар бўлсин. Aziz do'stlar, biznes lagerimizda bir kunligini ko'rsatib berishga men sizlarga harakat qildim. Mani o'zim to'g'risi hayratdaman, chunki kelgan o'quvchilar, kelgan bolalarning ko'zi yonib turibdi. Gaplashganimizda, ular bilan suhbat qurganimizda qora ishdan charchagan bolalar, o'zini hayotida nimanidir o'zgartirmoqchi bo'lgan bolalar, agar biz bizning komanda ularga ozgina poddershka berib, ozgina qo'llab-quvvatlasa, ular albatta bizga rezultatlarni juda ham zo'rini ko'rsatadigan Ümit Tamaz, sizde savol tug'ilishi mümkün. Bu biznes lagerda nimalar o'rgatasizlar? Bu biznes lagerda nimalar bo'ladi? Sizlar ko'rib turgan narsalar hammasi bo'ladi do'stlar. Shu bilan bir qatorda biz Azon platformasida, ya'ni hozirgi kunda trendli bizneslardan bo'lgan targ'ovi biznes Azon platformasida bir oylik kursimiz bor. Juda ham ko'p odamlar biladi. Mamayev School'da bolalar bir oy davomida o'sha kursimizni o'qiydi. Endi biznes lagerida do'stlar, 6 kun davomida siz shu hamma znaniyani olishingiz mumkin bo'ladi. Kuniga 2 martadan 3 soatdan dars bo'ladi do'stlar. Birgalikda komanda bo'lib ishlaymiz. Shu bilan bir qatorda mana shu biznesni boshlash uchun juda ham ko'p odamlar o'ylanadi. Bu biznes boshlash uchun bizga dokument kerak, ya'ni IP, tadbirkorlik, aka tadbirkorlik dokumenti kerak degan savollar bo'ladi. U dokumentdan sizlar bemalol xavotir olmasizlar ham bo'ladi, chunki Mamayev School u dokumentlarni sizlarga taqdim etadi do'stlar. Juda ham ko'p odamlar ruschani bilmayman yoki bo'lmasam kompyuterni tushunmayman degan savollar ham bo'ladi. Ularni hammasini siz mana shu okruzhenie, ya'ni komanda bilan birga o'rganishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. 6 kundan keyin uje dars tugamaydi do'stlar. 6 kundan keyin biz praktikaga chiqamiz. Praktika jarayonida siz Moskva shahridagi, Sankt-Peterburg shahridagi, boshqa shaharlardagi va O'zbekiston davlatidagi apteklar bilan tanishasiz. Shu bilan bir qatorda agar siz Rossiya shahrining qaysi tochkasidan qat'iy nazar bemalol bizning biznes lagerga kelib qo'shilishingiz mumkin bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, bu yoqda yotoq joylar, ovqat oziqlar hammasi Mamayev School tomonidan bo'ladi. Shikarni yashab har kuni darslarda o'tishlaring mumkin bo'ladi do'stlar. Sizda qo'rquv bo'lishi mumkin. Bu biznesmanda o'xshaydimi? Men buni eplab keta olamanmi degan qo'rquv bo'lishi mumkin. Siz bundan xavotir olmasangiz ham bo'ladi, chunki Mamayev School'da professional darajada kuratorlar va katta-katta komandalar sizlar bilan birgalikda ishlaydi. Shu bilan bir qatorda juda ham ko'p odamlar "Men ishimdan keta olmayman. Men ishimni yaxshi ko'raman yoki boshlig'imni yaxshi ko'raman. Ishimdan tashqari ham ishlasam bo'ladimi?" degan savollar bo'ladi. Albatta, chunki bizda hozirgi kunda Moskva shahrida do'stlar fulfillment, ya'ni prodavetslarga, sellerlarga xizmat ko'rsatuvchi. Agar sizga zakaz tushsa, biz o'zimiz upakovka qilib, Azonni sklatlariga olib borib beradigan uslugalarni ham yo'lga qo'yganmiz. Agar siz O'zbekistonga ketsangiz-da ham, boshqa shaharga ketsangiz-da ham bemalol bu biznesda davom ettirsangiz bo'laveradi. Siz yana aytishingiz mumkin, sizlarda rezultatga chiqqan o'quvchilar bormi? Aziz do'stlar, bemalol mana shu YouTube kanalimdagi rezultatga chiqqan bolalar bilan suhbat qurishingiz mumkin. Yoki bo'lmasa mana shu adreslarga kelib, bizlar bilan bizni shkolalarda dars o'tayotgan jarayonlarda
qatnashishingiz mumkin. Hozir kunda Mamayev skulda 100dan ortiq o'quvchilar rezultatga chiqqan. Obshiy oborot 50 million rublni hozir kunda tashkil qiladi. Tanlov o'z qo'lingizda. Bu biznes lagerda ochilishini juda ham ko'p odamlar kutib turgan. Bu joyda atiga 10 tagina joy bo'ladi. Siz hoziroq opisaniyaga tushib, silka orqali o'zingizni joyingizni band qilishingiz mumkin. U yoqda men yana podrobniy nimalar bo'lishini, narxi qanchaligini yozib qoldirganman do'stlar. Takushto bemalol Mamayev skul qo'shilib biz bilan biznesni birgalikda boshlab rivojlanishingiz mumkin. Mamayev School sizga garantiya beradi rezultatga chiqishingizga. Hammaga yaxshi kayfiyat, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.